Men qon olaman. Agar olmasam, holsiz bo'lib qolaman. Boshlarim og'rib, holsiz bo'lib qolaman. Jonboylik 14 yoshli Maftuna tug'ilganidan buyon talassemiya kasalligidan aziyat chekadi. Shifokorlar qizchaning organizmida normal gemoglobin darajasini saqlab qolish uchun oyiga bir marotaba donor qonini quyishadi. Talassemiya bu gemoglobinning tuzilishi va funksiyasining buzilishiga olib keladigan, kam uchraydigan irsiy kasallikdir. Bir umr qon oladi dedi, faqat vaqt-vaqtida ota-onalardan faqat e'tiborli bo'linglar deyapti. Vaqtida dorisini berib, har 20 kunda 90dan tushirmasdan, qonini 90dan tushirmasdan olib kelib, shiga qon quydirib. Maftunaning onasining so'zlariga ko'ra, qon quyish kechiktirilsa, gemoglobin darajasi keskin pasayib, bolaning ahvoli yomonlashadi va anemiya rivojlanadi. Mutaxassislar yaqin qarindoshlar o'rtasidagi nikohdan tug'ilgan bolalarda ham ushbu patologiya kelib chiqishini allaqachon aniqlashgan. Ma'lumotlarga ko'ra, har yili respublikamizda talassemiya bilan kasallangan 10-12 ga yaqin bemor ro'yxatga olinadi. Hozirgi kunda dispanser hisobida 202 nafar bemor mavjud. Talassemiya bilan og'rigan bemorlar sonini viloyatlar kesimida ko'radigan bo'lsak, eng ko'p Surxondaryo viloyatida 45 nafarni tashkil qiladi. Qashqadaryoda 30 nafar, Buxoroda 24 nafar, Samarqand viloyatida 34 nafarni, Qoraqalpog'iston Respublikasi va Sirdaryo viloyatida eng kam 3 nafarni tashkil etadi. Barcha bemorlar bolalikdan nogiron bo'lib, nafaqa olishadi. Samarqand viloyat bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazi negizida talassemiyaga chalingan bemorlar va ularning oilalarga ko'maklashish maqsadida O'zbekistonda ilk bor talassemiya fondi tashkil etildi. Ochilish marosimida respublikamizning yetakchi gematolog, endokrinologlari, professor-o'qituvchilari va olimlar ishtirok etishdi. Bu kasallikni davolash juda ham qiyin va qimmat davlat uchun. Respublikada 200 ta shunaqa kasallik bor. Qaysi mamlakatda talassemiya kasali bo'lsa, shu mamlakatda albatta talassemiya fondi tashkil qilinadi va xalqaro talassemiya fondi bor hozirgi kunda. Bizning maqsadimiz shu xalqaro talassemiya fondi bilan birgalikda hamkorlik qilish. Albatta, ulardan ko'p yordam bo'ladi, ham moddiy tomondan, ham tibbiyot tomondan, ham uslubiy tomondan, hamma tomonlama hamkorlik yaxshi natija beradi degan umiddamiz. Bugungi kunda yurtimizda Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan talassemiyaga chalingan bemorlar uchun Diferazirox nomli qimmatbaho dori xarid qilinmoqda. Buning uchun har bir bemorga bir yilda 48 million so'm sarflanadi. Shu bilan birga fondlar bilan hamkorlik qilish ham foydadan xoli emas, deydi mutaxassis. Yana uchrashamiz. Mana shu kasallarning ahvoli ancha yaxshi bo'lib qoladi. Samarqandda tashkil etilgan talassemiya fondi tashabbuskori Feruz Davronov bo'lib, 10 yil muqaddam uning farzandlari ham bu kasallikka chalingan va og'ir kunlarni boshdan kechirgan. Bundan buyon tashkil etilgan fond orqali uning farzandlari va talassemiya bilan og'rigan bemor bolalarga bepul yordam ko'rsatiladi. Hozirgi vaqtga biz kelishib oldik qon quyish markazi bilan. Bular ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan kasallik bo'lganligi uchun bizlarga bepul qonni ta'minlab beryaptilar. Hozir shunga erishdik va kelajakda bizning rejalarimiz respublika miqyosida yana 5ta filial tashkil qilmoqchimiz. Aynan bu qaysi viloyatda ko'p kasallik bor bo'lgan viloyatlar bu Qashqadaryo viloyati, Surxondaryo viloyati, Samarqand va Buxoro viloyatlari. Qolgan viloyatlarga 2ta 3tadan ularni hammasini birlashtirib shu Toshkentga 5-chi filial qilib ochmoqchimiz. Talassemiya fondining ochilish marosimida bemor bolalarga shirinliklar va sovg'alar ulashildi.